Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilar. Bizni keyingi manzilimiz mana Yuksalish. Xudo xohlasa, mana shu военный дом ni oldida ikki etajlik do'kon qurilishi uchun газоблок mahsulotlari hamda кафельный клей yetkazib beryapmiz. Xudo xohlasa, bizcha yana videosini tashlaymiz. Aytib o'tganimizdek, kimga газоблок, пеноблок, quruq aralashmalar, кафельный клей, ротбонд, barcha jamiki quruq aralashmalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Ha, yana qaytarib o'tamiz. Ko'pchiliklarimiz chet ellarda bo'lishimiz mumkin. Agar kimda kim shu qurilish tashkil qilolmasdan o'zi uzoqda qilib bo'layotgan bo'lsa, aloqaga chiqsalaring, tepadagi nomerlarga ustalar qurilish materiallarini birinchi qo'llardan yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Shu qurilish tashkil qilishda yordam beramiz.